Assalomu alaykum, men Jalol Imomadinov, Java Kotlin dasturlash tillari bo'yicha dasturchiman. Data o'quv markazimda Android kursidan dars beraman. Java Kotlin dasturlash tillari bo'yicha tajribam g'izata 5 yil, 6 yil bo'lib boradi. Endi xudo xolasa, Android platformasini dastur tuzishni g'izata 2 yil oldin boshladim. Endi asosan meni tajribam ko'proq Java tili bo'yicha JVM platformasida asoslanganman. Ko'proq shu JVM-a urg'u berib ishlayman. Backend bo'lsin yoki bir frontend, ya'ni Android client bo'lsin. Ko'proq JVM и Kotlin компиляторлары бойынша ko'proq тәжірибем бар. Енді іш саха бойынша ерішкен ютуқларым айтатын болсам, енді аз емес, көп емес, бір-екі проектлар ішлеймін. Осы проектлар ішлеп, көпшілікті документ оборот яки бір хисоб китобларны еңілләштіруге ярдәм беремін. Енді мен ойлаймын, хәзір мен іштеп тұрдым бұл нәрсені. Шу адамлар ең ауырын еңілдеткенімді хурсандмын. И ko'proq erishgan narsalar yutuqlarimni shu narsalardan odamlarga yordam beraman deb bilaman. Mening ishim o'zimga yoqadi. Shundan bo'lsa, bu dasturlashni men maktabda paytimdan buyon o'rganib kelyapman. И dasturlash ko'proq ijodga o'xshaydi. Rasm chizgandek yoki muzika kompozitsiya aytgandek. Ijod bo'lgandan keyin odam har bir ijod mahsulidan keyin bir endorfinni ko'tarilib Zudur, yaxshi his etadi. Bizani ishdam shunday. Dasturda kod yozamiz i bir kod yozib bo'lgandan keyin ma'lum bir dasturni bitgandan keyin yoqib boshlaydi-da. I hammasi kod yozishning o'zining bir uslublari bor. Faqat prosta qator-qator kod yozib bitgandan u kodni proyektlashtirib i kodni clean kod, ya'ni toza kod sifatida yozib boshlagandan keyin har bir qatorda to'g'rilab ketgan joylari, refaktor etgan vaqti kodni sinchalab akuratni bo'lsa, уже chiqasam ekan, приятный bo'ladi odamga. Shu taraflaridan ma'yo qadi. Balkim dasturchi bo'lmasa, men bir rassom bo'lar edim. Endi ijodga tortadi bo'ldim. Android kursimda ko'proq men ishladan o'y instrumentlari, уже Androidning standart instrumentlari va IntelliJ IDEA bazasida yaratilgan Android Studio dasturi. Uning ichida уже готовый инструментлар бар, мәсәлән, Database Inspector якында қошылды, қошымша сайтлар бар, мәсәлән, Figma-да көпірек, еще дастурларым үшін, наишлемен, логотип, яки бір дизайн. Шу нәрселен ішләшін көстемен. Асасен, шу икі нәрседе көпірек дарс өтіледі. Android-ны башламастан бұрын, именно Java дастурлаш тіліні башлемыз. Java дастурлаш тіліні башлаған вақытымыз, уже IDEA дастурына файдаламыз, начин демеса ол. Именно Java Kotlin үшін мослаштырылған студия. Башташымды ішлейміз, ике Android Studio өтеміз. Мақсус техникалары келадың болсақ, мақсус техникалардан өзін башымды өтірен нәрсәлі, бұл көпірек дәрсті имкен қадар теория өтемен, еш теория болып практика өтемен. Қар бір теорияда өткен назари мәлімотларым өт практикада көстіп барамын. Нашын дамасы, өзім уақытында көп шынарсадан қиналған ба, көп сүмдіккен ба. Факат практикияты барып, назарик қысымыны қалдырып кеткен ба. Көп нәрсе назарик қысымында бар екен. Нашын дамасы, адди Java-да объектла білен ішіләш, яке garbage collector-ын ішілетішем. Өзі бір мәсулетлі іш. Garbage collector-ам бірден қамын әртен зборке әтмеді. Зборке әтаманды. Уже зборки атамай кенді, харкел объектлай ярат ташы вереме, и бір дастурым ауырлашып барам. Акен, теоретичік қысымын өтік қарасам, уже бұн әрсен өзің агреншейлары бар екен. Шуны үшін имкен қадар башты чүндірамен, көпірек дәрсімді үш сауалы жауап барыша харакет атамен. Біріншісі бұ, нау бұ, іккенжісі нау үшін керек, и үшіншісі нышақ әтсі болады шын әрсен.
3 savol. Har bir darsdan shu 3 savolga javob berishga harakat qilaman. Agar sizlar endi bir dasturchi bo'lsak bo'lsangizlar, birinchi o'chirda sizlardan talab talabatlardan narsa bu harakat. Agar o'zlaringizda harakat, ishtiyoq bo'lmasa, dasturchi bo'lishingiz mumkin. Mana shunda masalan bir odam o'zini yoqmagan ishini, yoki masalan bir intermeyay ishini harakat qilib bo'lmasa, u narsadan kamroq na chiqadi. Effekt chiqadi. Birinchi o'chir shuning uchun harakat, ikkinchi o'chir bu ko'proq izlanish kerak. Dasturlash faqat praktikadan iborat emas-da. Bu yerda ko'proq kitob o'qish kerak. Yaxshi kitob bor, masalan, dasturlashdan avval boshlamagan bo'lsangiz, teoriya programmirovaniya degan kitob bor. O'shani o'qib ko'rishni maslahat beraman. Ikkinchi o'chirda bu til. Obligatoriy poryadkada til, nachunda masa o'zbek tilida hozirgi vaqtda endi hozir asta-asta rivojlanayotirmiz, xudo shukr. O'zbek tilida material topish qiyin. Shuning uchun imkon qadar rus tili yoki ingliz tilini o'rganishlaringizni maslahat beraman bo'lar edim. I kompyuter kerak. Kompyuter bo'lmasa endi dasturlashni o'rganishlaringiz qiyin. Oddiy telefonda уже og'irlashib boshlaydi. Dasturlash studiyalari bor. Masalan, dekoderni ko'proq maslahat beraman. Yaxshi dastur, lekin qiyin bo'ladi telefonda dastur yozish. Shu 3 narsa: kompyuter, harakat va izlanish. Dasturlashda men ko'rgan qiyinchiligim eng boshda o'rganish etapida, endi boshda o'rganib boshlaganimda endi o'zingiz o'rgansangiz bir tarafdan yaxshi, shundan bo'lsa nechik bo'ladi, ko'proq hamma narsani tushunib boshlaysiz. Ikkinchi tarafi o'qituvchi bo'lmasa dum qiyin. Menda o'qituvchi yo'q edi. O'zim o'rganardim. I hozir men darsda bolalarga bir oyda o'tadigan narsani men bir yilda o'rganganman. Shu birinchi ish boshlash etapidagi dum qiyin bo'ladi-da. I ikkinchidan internet yo'q edi vaqtlari. Internet bo'lmasa endi material topsam qiyin. Maktabdagi o'qituvchimdan kitob so'rab turardim, kollejdagi o'qituvchimdan kitob so'rab turardim, shu dasturlashni o'rganish uchun. O'qituvchilarim ham menga kitob berardilar, endi tushuntirardilar bir-ikki joylarini, lekin davom etishni уже qiyin bo'lardi. Уже internetdan problema, boshqa ham problema и boshimda bir qiyinchilik bo'lgan o'shunday. Keyin ikkinchi qiyinchilik ko'proq praktikada qiyinchilik bo'ldi. Nachunda masa endi o'qituvchi bo'lmagandan keyin ma'lum bir yo'nalish olish qiyin. Yo'nalish bo'lmasa, keyin bir narsadan keyin ikkinchi narsani nov o'rgansam ekan deb o'ylanib o'tiraverasiz. Masalan, Java asoslarini o'rgandingiz, dalshi nov kerak. Hech kim aytib bilmaydi. Shu narsani men o'zim YouTube'dan, keyin kitoblardan, statiyalardan ko'pincha Xabr degan ajoyib sayt bor, shu yerda statiyalar bor. И o'zim uchun shundan bir roadmap yasab olib, Java ni, keyin backend nav, Android nav, shu narsalarni o'rganib, astan-astan praktikamni oshirganman. Shu ikki qiyinchilik o'rgatadigan odam bo'lmagan asosan. O'zimni tasvirlayman bir ikki sifatlarimni aytadigan bo'lsam, asosan men ko'proq o'zimga nechik desam ekan, jo'stkiroqman. O'zimdan ko'p narsa talab qilaman yo'q. Endi bu narsa yaxshi deb o'ylayman, nachunda masalan o'zingizdan hech narsa talab etmasangiz odam rivojlanmaydi. Ikkinchi narsa, ikkinchi sifatim va ko'proq ishimga mas'uliyat bilan yondashaman. Nachunda masalan bir odamdan bir narsa iltimos etib boradigan bo'lsam, u odam bir ish etib berishi kerak bo'lsa, men undan shu ishni mas'uliyat bilan talab etaman. И odamdan bir narsa talab etgandan keyin o'zingizda ham shu narsa bo'lishi kerak, talab etish haqqingiz bo'lishi uchun. Shuning uchun men birodan mas'uliyat talab etgandan keyin o'zimdan mas'uliyat hissi uyg'onadi. Keyin ko'proq odamlar bilan chiqishga harakat qilaman. O'zi yoshligimdan xarakterim dum yopiq edi. Odamlar bilan unchalik gaplashmasdim, ish yuritmasdim. Savol bersalar unchalik javob berishim qiynadi. И astan-astan yosh o'tgandan keyin qarasam, ko'proq hamma atadigan ishlarimiz odamlar bilan bog'liq ekan. Bir zakaz olajakmanmi, odam bilan gaplashaman. Zakaz berajakmanmi, odam bilan gaplashaman. Shuning uchun ko'proq odamlar bilan chiqishni ustimda ishlab boshladim. Bu narsani xarakter darajasiga chiqarib olsam erishdim menimcha. Endi yana bir sifatim, bu ko'proq ish olgan bilimlarimni endi
shuncha bilim oldim. И дальше yana bilim olaman. Harakatdan to'xtamman. И bilimlarim men o'zim bilan ketmayman. Biroq tashlab ketishim kerak. Shuning uchun ko'proq masalan bir odam mendan bir yordam so'rasa, bir narsa o'rgatib bering desa, harakat etaman, shu narsani o'rgatib, и yana imkoni bo'lsa, yana qo'shimcha narsa o'rgatishi. Ko'proq odamlarga narsa o'rgatish kerak. O'zimda bo'lgan narsalar. Agar sizlar shu dasturlashga integrirgan bo'lsangiz, yoki endi girjak bo'lsangiz, yo bo'lmasa biroz o'qitlaringiz bo'lsa, bir-ikki qo'shimcha narsa aytib o'tib ketaman. Shu dasturlash bo'yicha shu mavjud etaplarimni aytamanmi? Dasturlash tilini o'rganasizlar. Masalan, Python bo'lsin, JavaScript bo'lsin, Java bo'lsin yoki C# bo'lsin, ma'lum bir tilni o'rgangandan keyin asosiy endi til o'rganganda sizlar ko'proq sintaksisni o'rgansizlar. Bu dasturlash tilini shab ishlatsa bo'ladi. И bir bazaviy tilni o'rganib, keyin boshqa tilga o'tib ketsam bo'ladi. Nacha nazar bir tilni o'rganib, keyingi tillar уже ansat bo'lib qoladi. И meda dalshi ketish imkoniyati bor. Nacha nazar dasturlashda bu faqat dil, dasturlash tili bu oxir emas. Uni davom ham bor. Dasturlash tili boshqa. Endi Java, C#, Kotlin, JavaScript bo'lsin, Python bo'lsin, PHP bo'lsin, bularni hammasini dasturlashda o'zini qo'shimcha nalari bor, rivojlari bor. Asosiy oladigan narsa bu OOP, obyektni orientirovanное programmirование. OOP bilmasangizlar, вообще dastur yasash sizlar uchun qiyin bo'lib qoladi, nacha nimasi protsedurni paradigma bu kichkina proyektlar uchun yaxshi. Kichkina proyektlar uchun yaxshi. А дальше давом этиш үшін OOP башлаш керек, объектлар білен ішіліп. Бірінші, дастураш тілі, кейін OOP. Ана кейін OOP-ны мәлім бір этапы еткезіп оғаннан кейін біраз практике. Кейін, маслахат парадон бір китапларым ба. Масалан, Clean Code деген китап ба, чистый код. Ашы китапны оқып шықсаңызды, кодлан сұфатлары ашады. Кодны сұфаты ашышын ауы керек. Birinchi o'chirda dasturchini ishlab chiqaradigan dasturchi bir ishlab chiqaruvchi i dasturchini ishlab chiqaradigan mahsuloti bu kod. Sizlarning kodlaringiz shunchalik sifatli bo'lsa, mahsulotlaringiz ham shunchalik sifatli bo'ladi. Agar sizlar spagetti deb yozadigan bo'lsangiz, yo bo'lmasa bir boshqacha deb yozadigan bo'lsangiz, уже sizlar ma'lum bir produkt ishlab chiqarishlaringizda o'zlaringiz esa birinchi o'chirda qiyin bo'ladi. Ana keyin sizlar ishlab chiqargan produktni кейін поддержкасы бар. Поддержкасында уже бәлкен сізлер бір мәлім бір компания керіп, бір проект ішіліп барасылар. Ана кейін ұл компаниядан кетасылар. Сізден езілайсында ең бір дастурчы келады. Кейін сізлеріні язған спакетті кодлары асылы, ұл дастурчы қайтаттан ішіліп шықшы керек. Я болмаса нөлден язып шықшан да ұр келады. Мәні практикімді шүнден нәрсі болған, бір заказчик, бір код ташаған, яң кодны кішкене жайына өзгертіш керек шығады. Верде опыны принципларам жоқ, даже обычный код стайлам жоқ, клин кодын айтмасам болады. Бардак. Алдымдан проектіні где-то бір афта, екі афталары общий өргеніп шықтым. Өргеніп шықшу үшін уақыт кетады. Кейін нөлден ішіледі. Нөлден ішілегеннен кейін бір ярым ай уақытым кетті. Маңа қиын болды. И заказчикам қиын болды. Нәтижесінде мен заказчик маған бір жарым ай пул төлеп тұрды шу проектіні ақырына жеткізіп тұрушым үшін. Шуның үшін ілтимас шу Clean Code кітабын оқып шығыңдар и практикада ішлетіңдер ондай мәслихаттарды. Ана кейін OOP білен чистый кодын өргенгеннен кейін дальше OOP-ның принциплары бар. Solid принцип. Хар бір принципіні яхшылап өргеніп шықсаңыз, енді оларын просто ярлап шықшамыз, практикада ішлетіп біліш керек. Масалан, ең көп айтадың нәрсен, бұл solid принципіні бірінші харфы. Single responsibility. Принцип единственный ответственность дейді. Мұнда ясаған класслар аз, яки модуллар аз, факат бір нәрсе үшін жауап барашы керек. Көп код көремі, яңында бір класның ішінде, яки бір объектның ішінде көп нәрсе бұл. Бір объект көп нәрсе үшін жауап барады. Бұл нәрсені гадабжик дейді, антипаттерн, и ең яман нәрсе бұл. Начында мәсе беді рефакторам ішілемеді, башқа өзім ішілемеді, и дальше рожландырш қиым болады.
OP принципларын өргенгеннен кейін OP шаблонлары бар. Объектлер OP шаблонлары, шаблонларынан яқшылап өргеніп шықсан соң, уже дастур язғанда шаблонларын ішлетіп, дастурларын аспетті генерак болады, генерайтарыша аңсат болады. Оды нәрсе, ең қамба шаблонларын базасына дұрадың шаблон, бұл стратегия шаблоны. Беда, именно Java-ны полиморфизм механизмы яқшы ішледі. Шыны шы полиморфизм үшін, бізе, стратегия шаблонлары кейін factory шаблонларын ішлетіп біламыз. Шаблонлар өгенгілі, ана кейін юналышлаған сайқарап, өзіне специфик архитектурный нәләрі бар, шаблонлары бар. Мәселен, бэкэнда кетшек бұсамасылы. Бэкэндта MVC шаблоны бар, архитектурный шаблонда пайтылады. Model, View, Controller. Бэкэндта бұл шаблон көпірак ішлетіледі. Мәселен, нәді бабы, PHP-да, и Java-да. Java Enterprise-да бұл шаблон көпірак ішлетіледі. Әгер Android-а кезек болсай, Android-а кезек болсаңызда, беді Android-та әвәл MVP шаблоны барады. Қазір енді көпінші адамлы MVVM шаблонын өттілі. Мән өзім MVP-да башлаған ба, кейін якенді MVVM өтті. Ағырқы бір елікті. Ашын әрсен өргенгілі. Ана кейін библиотекелері ба, көшінші фреймворклары ба, DI-контейнерлі ба, ашын әрсен өргенгілі яқшы болады. Бұл енді сіне үшін бір қысқача roadmap болды. И дальше, мәселен, бір нәрсе өргенгеннен кейін, кейін нәйшәтішін енді, мәнімше, біләсі деп үміт етемін.